Assalomu alaykum. Muhtaram yurtdoshlar, hurmatli uloq ko'plarining yashadigan ishqibozlari, hurmatli polvonlar, hurmatli otbozlar. Mana bugun go'zal va beqiyos diyorimizning, O'zbekistonimizning ko'hna va hamisha navqiron bo'lgan, yer yuzining sayqali bo'lgan Samarqand viloyati, Samarqand tumani Do'stlik mahallasi. Do'stlik mahallasida o'nga o'sgan oila sohiblari, Andijon qishlog'ida o'nga o'sgan oila sohiblari, barchamiz bilgan Akrom Amerika akamizning dadalari, Uston bobomizning 65 yoshli yubileylari bilan yo'qmikan shuni? 65 yoshli yubileylari bilan mana shu maydonga barchamizni taklif aylab, jomajon aylab bir chiroyli o'yin o'tkazaylik deb taklif etib turibdilar. Polvonlar, otbozlar, barcha barchamizga qonun qoidalar tushunarli, gapni ko'paytirmaymiz. Bitta chiroyli qilib duoni qilamiz. Ana undan keyin xudo xohlasa ko'plarimizni birinchi marra solimlarni boshlaymiz. Anonsini so'rab, madhiyasi bormikan? Mana baqira qilamiz. Madhiyasi bormi? Bitta so'rab. O'zim amira qo'yish kerak. Ayt, ayt. Ana, kelinglar yigitlar, bir duo qilaylik. Auzubillahi minash-shaytonir-rojim. Bismillahir-rohmanir-rohim. Sog' salomat o'ynab, kulib, yiqilmasdan, surinmasdan, bir-birlaringiz bilan do'st bo'lib, aka-uka bo'lib, ko'zlagan maqsadlaringizga, o'ylagan uloqlaringizga biytanib ko'z yetib, yuzlaringiz yorug' bo'lib, yaxshi-yaxshi solimlarga tashlab, xonadonlaringizga qaytib ketish barcha narsalarga nasib ro'zi aylagan bo'lsin. Ilohim, mana shu o'tgan Sobir bobomizni ham, Jafar bobolarimizni ham ilohim otbozlar bo'lgan ustoz otbozlarimiz ilohim ruhlari shod bo'lsin, joylari shoyista jannatlardan bo'lsin. Ortda qolganlarga Allohim o'zi umr bersin. Hammamizni ishlarimiz Allohim o'zi o'nglaversin. Yaxshi kunlar, to'ylar, katta tantanalar har kun bo'laversin. Robbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana va hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sallallohu taala xayru xalqi Muhammadin va ala alihi va ala ashabihi ajmain. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar. Sog' salomat o'ylab ko'rishadilar. Sumajda degan tarafga madhiya, madhiyani deganlar ekanmiz yigitlar, kompyuterda yo'q ekan. Ana birinchi marra solimlari 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solimga tashlab kelaverasiz. Ko'pkarimizning birinchi marra solimlari boshlandi. Assalomu alaykum. Bismillah. Farruh Shirovni. Aloy marramizga Shirovning polvoni Farruh polvon. Shurik elektrikning kengir nomzodlari bilan Nuroy marramizga 100 ming so'm solimga tashlab bersin. Shirovning polvoni Farruh polvon. Shurik elektrikning kengir nomzodlari bilan tashladi. Dijen topinglar, simli mikrofon bersa, mana yeb qo'yaman, mana mikrofonni rostdan. Kim? Azim, Azim. Yaramaydi. Demak-ku, demak-ku. Ana bu odamlar tushuntirib. Shu marra solimlari boshlandi. 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim olasiz. Cho'p bitta kalonkani ulaylarda eshmasa, qani u cho'p tushuntiringlar, men durmoqlar ekanda. Shu aytasizda hay, otib berayotganda. Tepada bo'ylab qo'yib. Qani, qani, qani ko'tarildi birinchi ulovimiz qani. Rashid polvon. Ana Rashid polvondan. Simli mikrofon bersin, otib beraman mana mikrofon. Ey, sim baho olganda o'zi nima qilibdi? Bidan ko'rinma, Farruh, biroq asli chiqib. Aziz o'zing tushdi. Mikrofon ishlamayapti. Rashid polvondan da keyingi do'stlar, Samarqand Oqdaryo Kumushbekning polvoni Oybek polvon tegmaydi, ey, tegma qo'ysa ekan. Tog'darada Ibrohimga endi boysini. Samarqand Oqdaryo Ibrohim akaga dadalari Bir urma maydonga tashlaman. Shomirzobomizning Shomirzobon Elisaning Boysuna? Boysuna bilan tashlab Oybek polvon 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim berasiz. Men bundan qattiq gapiraman. Bu kalonkasidan aka, rostdan ham. Ha, bitta ikkitasini kamaytirdik, kuchaytmoqchi. Nima Mishka aka? Chorshanba. To'xta, Yo'q aka. Mana qara, bir tefal 10 dollar de. Ana bir tefal 10 dollar so'mga tashlab berasiz. Tefal 10 dollar so'mga tashlayverasiz. Ikkinchi marra so'mlarimiz davom etmoqda yigitlar. 4 dekabr vaqti tirasham e'lon kuni. Ana chopamiz. Birinchi marramizga Samarqand oldiga Kumushkin, Riyod polvon o'g'illari Oybek polvon, Donka polvon, Shogir polvon bo'lsin. Oqdaryo Ibrohim akaning dadalari Shomirzobon Elisaning Boysun domlatlari bilan. 9 dekabr kuniga chorshanbaga Hasanni ko'pkasiga taklif etyapti to'rasiz. Sho'rni delfin egasi Hasan akamizni ko'pkariga taklif etyapti to'rasiz. Ana Oholik maydonida choparasizlar. Ana keldi ikkinchi ulovimiz. Tefal 10 dollar so'm berasiz. Hamqur'on polvon o'g'illari. Ulug'bek polvon do'stlar, Hamqur'on polvon o'g'illari Ulug'bek polvon. Bir tefal 10 dollar so'm berasiz Ulug'bek polvonga. Atoqli Hamqur'on polvon o'g'illari. Ulug'bek polvon. Ikki polvonimizning barchasi sovg'alar bilan tashladi. Chorshanbalik Hasan akamizning ko'pkariga to'g'risi 9 dekabr sanasiga Samarqand Oholik maydoniga taklif etyapti to'g'risi xudo xohlasa. Ro'ni delfin egasi Hasan akamizning ko'pkarilari 9 dekabr sanasiga o'tirasizlar. Ana ikkitadagi tashishlar yigitlar ikkita uloq. Ikkitadagi tashish ikkita qanotga tuya ko'rpa 10 dollar so'mga tashlab kelaverasiz. Ikkita uloq tashlaysiz, ikkalasini ham bir tuya ko'rpa 10 dollar so'mga tashlab kelaverasizlar. Ana chopamiz polvonlar ikkita uloq. Ana qana qana kelyapti birinchi ulog'imiz tuya ko'rpa 10 dollar solim. Ana mahkamalik tepa chiqsang tashla takangni yigit. Tashla pastga tushma, bekor solim. Yo'lda yo'llab ketsang bekor solim. Aylanmanglar, chiqmanglar yigitlar. Ana kelyapti ulog'imiz maydon markazidan Doniyor polvon, Donka polvon, Oldaryo, Ikrom polvon o'g'illari. Qani Donka mahkam bu. Tuya ko'rpa 10 dollar solim mahkam bu Doniyor. Ana qana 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 mahkam bu Donka polvon, halollaysan Donka. Halol! Halol. Doniyor polvon, Donka polvon do'stlar, Samarqand Oldaryoning polvoni Doniyor polvon. Tuya ko'rpa 10 dollar solim berasiz. Obda ayting. Qani kelyapti ikkinchi ulog'imizdan. Qani qani qani. Halol ikkinchisiga. Toshibomizning Barron nomlari bilan Doniyor polvon, Donka polvon, Samarqand Odariy Akrom polvon o'g'illari Doniyor polvon. Toshibomizning Barron nomlari bilan birinchi sog'imizga Tuyako'rpa 10 dollar solimga, ikkinchi sog'imizga Ohalikdan bugun biznesi Ohalikdan Ohalikdan Mubin aka biznesning ko'k bo'ri nomlari bilan Parviz polvon do'stlar Tuyako'rpa 10 dollar solim berasiz. Parviz polvonga Ohalikdan Mubin biznesning ko'k bo'ri nomlari bilan ikkinchi sog'imizga Parviz polvon do'stlar Tuyako'rpa 10 dollar solimga tashladi. Birinchi sog'imizga Doniyor polvon, Samarqand Odoriyalik polvon, Akrom polvon o'g'illari Doniyor polvon. Begimomizning Toshibomizning Barron nomlari bilan tashladi bersin. Toshibomizning Barroni bilan. Bitta boqa, bitta boqa. Ana bittadaga tashlaysiz. Ana blender go'sht maydalagich usti 10 dollardan solimga tashlab kelaverasiz. Yanada ochish kerak. Ochib javob beraman. Ana blender go'sht maydalagich 10 dollardan solim deb chopaverasizlar. 10 dollardan solim. Ana chopamiz yigitlar. Blender 10 dollardan 2 kilogramdan chopamiz yigitlar. Shu ekaning undan deb. Ana yarashma ekan deb. Nima bilan mirakami? Ha. Miraka samanda yuribdi. Men past emasmi? Samanda yuribdi. So'chalar bilan. Yo'q, yo'q. Hammasi. Ana harakat qilinglar polvonlar. Ko'pkarimiz davom etmoqda yigitlar, harakat qiling. Blender go'sht maydalagich usti 10 dollardan solim deb choparasizlar. Azamat shundan, Azamat. Blender go'sht maydalagich usti 10 dollardan solim deb choparasizlar yigitlar, qani harakat qiling. Ko'pkarimiz davom etmoqda yigitlar. Stollar bilan birga olgan. Ana harakat qilinglar. Harakat qilinglar. Ana harakat qilinglar polvonlar. Blender go'sht maydalagich usti 10 dollardan solimga choparasizlar aziz do'stlar. Chordog'imizga tashrif buyurdilar. Samarqand sevidushi TikToker to'fonot egasi qani O'tayomon. Ko'tar qo'lingni O'tayomon. Ha, O'tayomon. Omon bo'lsin O'tayomon. Samarqandski TikToker. Isha qassobomizning o'g'illari O'tayomon, Sunnat O'tayomon TikToker omon bo'lsin. Yangi to'fon bilan kelyapti. Ana qani qani ko'tarildi uloq kelyapti chap qanotdan. Qani hushyor bo'lasiz polvon, halollaysiz, poklaysiz, chiqib ketmang marradan. Qani Ulug'bek mahkam bo'lasan, to'g'rilab jilovingni. Ana taka yerda. Qani kelyapti ikkinchi ulog'imiz. Ana Alish polvon mahkam bo'lasan, Alisher polvon, Alish polvon. Halol. O'tayomon to'fonot egasi O'tayomon Sunnatjon do'stimizdan 5 ming so'm, 1.5 million so'm solib keldi. Odoriya Kumushgendan Ibrohim akaning dadalari Shomurzo Milisaning Maradona nomlari bilan omon bo'lsin Alisher polvon, Doniyor polvon shogirdi. Alisher polvon, Alish polvon aziz do'stlar. Blender go'sht maydalagi 10 dollar solingan. Odaryo Kumushkin, Ibrohim aka Gaydadan Shomirzo bobo milisaning maratondan nomzodlari bilan tashlamatlarni bersin. Alisher polvon. Oqdaryolik mehmonlar, sal yuganni qo'yaveringlar uzoqroqdan. Xafa bo'lasizlar bermasam sug'in. Bir 20 metr qolganda qo'yaveringlar yuganni, o'tni o'zi kelsin, bir kayf qilaylik bizlar ham. Ha, tegmanglar, tegmanglar. Omon bo'lsinlar aziz do'stlar. Bizni qadrdon do'stimiz Samarqand Selskiy, o'zi mahalla, Sunnat O'tayomon, Samarqandskiy TikToker. O'tayomondan To'fonot egasidan 500 ming so'm, 0,5 million so'm so'm keldi. Omon bo'lsinlar. Ana yangi to'fonni ishga solamiz O'tayomon. Nima bo'lyapti-ku? Qani, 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 qani ko'tarildilar. Mahkam bo'ling polvon, halollaysiz. Qani, qani, qani mahkam polvon, qani yana Alisher. Yo'q. 2 metr sirtqasi. Qarangda aylantirib. Aylantirib chopirasizlar. To'g'ridan to'g'riga Alisher polvon bilan Ulug'bek polvonga ruxsat, to'g'ridan to'g'riga faqat. To'g'ridan to'g'riga Alisher bilan Ulug'bekka ruxsat. Otabek polvon o'g'illari Ulug'bek polvonga ruxsat, to'g'ridan to'g'riga Alisher polvonga ruxsat. Qolganlar 150-200 metrda aylantirasizlar yigitlar. Ey, tegma Ulug', ey! Tegma! Qani, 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 harakat qilinglar polvonlar. Chopamiz yigitlar. Aka biron birimizga buzga qo'ying qani. Bu Oqdaryo bu baliq soqolmi? Po'stadagi. Qani, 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 qani aylantirasiz. To'g'ri to'g'ri aylantirasiz. Aylantiring, pastroq aylantiring, pastroq aylantirib qo'yapsiz. Aylantiring, aylantiring. Qani, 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 qani mahkam, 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 qani kelmadi aka. Qani, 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 qani mahkam bo'ling, halollaysiz, sotiling, chiqasiz, qani kirdinglar, aytasa. Halol. Blender go'sht maydonlariga 10 dollar solib berasiz. Hakim Qassom nabirasi Bobo polvon do'stlar, Bobo polvon, Hakim Qassom nabirasi Bobo polvon Blender 10 dollar solib berasiz. Otday polvon. Eronquldan Jumanazar akamizning yaguar nomzodlari bilan Zulfat polvon shogirdi Bobo polvon omon bo'lsin. Eronquldan Jumanazar akamizning yaguar nomzodlari bilan tashlandi Bobo polvon. Blender 10 dollar solingan. Ana bitta oq takan orqasida tashlaysiz yigitlar. Oq takan tashlaysiz. Oting bizni. Ana Husayn bobomizning nabiralari Muhammadjonning solimlari, Azizjon akamizning solimlari bitta oq takan tashlaysiz. 10 dollar, 1000 rubl, 200 ming so'm solimga tashlab berasiz. 10 dollar, 1000 rubl, 200 ming so'm solimga tashlab berasiz. Qani chopamiz yigitlar, harakat qiling. 1000 rubl necha bo'lyapti? 140 ming, 148 ming bo'lyapti. Ay 50 da 150, 200 bilan 350, 500 ming bo'lyapti. Yarim million. Ana Husayn bobomizning nabiralari Muhammadjonning solimlari polvonlari harakat qiling. Ana 10 dollar, 1000 rubl 200 ming so'm solim. Qani o'zbek so'miga qiymati 1,5 million so'mga teng keladigan solim. Qani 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 chopamiz polvonlar, harakat qiling. 200 ming so'm solim kelgan. G'afur aka qassobdan 200 ming so'm solim kelgan. Odil aka qassobdan 200 ming so'm solim kelgan. Qani keldi yana Doniyor polvon mahkam halollaysan. Ana 10 dollar 1000 rubl 200 ming so'm solim. Ana yana Doniyor polvon do'stlar, Toshbonimizning Arron domlatlari bilan Akrom polvon o'g'illari Doniyor polvon omon bo'lsinlar. Samarqand Daryoning mashhur polvonlaridan Doniyor polvon. Toshbonimizning Barron domlatlari bilan tashladi. Doniyor polvon omon bo'lsinlar. O'ta yomon solimi 500 mingga. Ana. Ana bitta takan tashlang, ikkinchi takani ham. Ana Samarqandskiy tiktoker Ведущий o'ta yomon sunnat, o'ta yomon to'fon otdi solimi 500 ming so'm, 1,5 million so'm solim deb tashlab kelaverasiz. Ana tashlang takani, o'ta yomonni solimi. Ana to'fonni solimi. Ana kelavermasang o'ta yomon yana ham qo'shib ketaveradi ustiga. Ana tashlang takani 500 ming so'm, 1,5 million o'ta yomonni solimi. Qani biz solimi kelganlarda davom etamiz. Umid aka Amerikadan 100 ming so'm solim kelgan. Sunnat o'ta yomondan 500 ming so'm, 1,5 million so'm solim kelgan. Panjob Dilshod polvondan 100 ming so'm solim kelgan, omon bo'lsin. Sheroz aka mashina furishdan 100 ming so'm solim kelgan, omon bo'lsinlar. Sog' bo'lsin qadrdonlar. Ana chopamiz yigitlar. Harakat qilinglar, ko'pkarimiz davom etmoqda yigitlar. Ana qana qana ko'tarib 1,5 million. Qo'yor, qo'yor. Qani keldi 1,5 million, mahkam bo'ling polvon. Tamom. Ana Javlonbek polvon do'stlar. Omon bo'lsin. Nasr akamizning o'g'illari Javlonbek polvon omon bo'lsinlar. 1,5 million so'm solib berasiz. Islom polvon shogirdi. Dadalari Nasr akamizning xon domlatlari bilan tashlamoqlarni bersin. Javlonbek polvon otalari Nasr akamizning xon domlatlari bilan tashladi. Yomonni solimiga 500 ming so'm solimga. Javlonbek polvon omon bo'lsinlar. Javlonbek polvon dadalari Jasur akamizdan 100 ming so'm solimga omon bo'lsin. Javlonbek polvon dadalari Jasur akamizdan 100 ming so'm solimga. Ikkita payda 10 dollar Teşekkür ederim. Tirishgada hech kim bermaydi. Beramiz, bitta aytsa. To'loqni aytsa berasan, lekin kerak emas. Bu narsa ham bironmay ol, saboy bo'lsa saboy, bironmada choy ol. Choy olsa 1-2 litrda choyang iliqroq qil aka. Mana tepani olib ketay, ichida to'lib kelaman. Ha, olib ket, so'ng berasiz. Ichida suvi bor-da uni. Ko'k suvini. Zo'r suv. Tepadan suv bo'laveradi. Ana elektrofik 10 dollardan usti. Chopamiz yigitlar, elektrofik 10 dollardan solib. Alo, biyo dohi. Azamat odam nima deding uni? Kimga ochib kelding? Jo'rabek. Arvoqat otlar. Nima Jo'rabek dedi-ku. Mashinaki. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Chag'iltirish kerak ekan, Rossiyadan podarka kelgan ekan, shuni berar ekan. Jo'rabek polvon, Chortoqqa keling, sizlar Rossiyadan podarka kelgan ekan, Son polvon bilan ikkovlaringizlar. Tez keling. Ana elektropech 10 dollardan solib olasiz yigitlar. Elektropech 10 dollardan solib olasiz. Harakat qilinglar polvonlar, chopamiz. Ko'pkarimiz davom etmoqda yigitlar, harakat qiling. Ana ikkinchi uloqni ham tashlang. Temur dedimi uloq? Ana elektropech 10 dollardan solib olasizlar yigitlar. Temur aylanib, ana harakat qilinglar. Ketdi. O'ris ketdi. O'ris ketdi. Gitme baba, gitme bir aka. Qara, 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 mahkam bor. Qara Alisher polvon mahkam halollaysin Alisher polvon. Ha. Alisher bitta qarang. Alisher polvon do'stlar, Maradonami? To'fon, yangi to'fon. O'ta yomon. Samarkandskiy tushi, TikToker. O'ta yomon yangi to'fon, omon bo'lsin Alish polvon. Alish. O'ta yomonni yangi to'fonni sherigi yangi pistolet bilan Alish polvon elektropech 10 dollar solib ketishini bersin. O'ta yomonni yangi pistolet mablag'lari bilan to'fonni sherigi bilan omon bo'lsin Alisher polvon. Samarqand Selski o'zi mahalla Misha qassob o'g'illari o'ta yomonni yangi pistolet mablag'lari bilan tashladi. Omon bo'lsin Alisher polvon. Qara, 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 qara ko'tarildi uloq. Qara, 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 qara taka tortishuvda, taka yerda. Ana taka yerda. Ana buni sakani ham ortinglar yigitlar. Buni sakani ham orting tashlab keling pastga. Traktor oldiroq hayda, traktor o'tini ham. Qara, qara, qara ko'tarildi uloq. Mahkam bo'ling polvon, polvonlar. Qara lochin polvon, mahkam lochin. Ha, aferin sizga. Lochin polvon do'stlar. Lochin polvon do'stlar, mashhur polvonlarimizdan Lochin polvon. Elektropech 10 dollar solib berasiz Lochin polvonga, majnun otday. Arabxonadan Nodir aka Damasning to'pponcha nomlari bilan tashlab bersin Lochin polvon. Yakkalik otlar bitta taylamsizmi boya aytganingizdek? Lochin qo'lda chopsa bo'ladimi ota? Ana ikkitadagi nechasizlar? Ana ikkitadagi nechasiz, ikkalasi ham ikkita qozon nabor. 10 dollardan solib tashlab ko'rasiz. Turib ketaymi? Nima qilibsan hozir? Ana chopamiz yigitlar, qozon nabor. 100 dollardan solib, qani qozoni ham, ziyoratgasi ham, hamma narsasi ichida katta nabor. Mahkam bo'lsin. Ana Asad polvon mahkamda halollaysin Asad polvon. Alloh, Asad polvon, qirg'izmi Asad? Dovulning polvoni do'stlar, Pastdarg'om Dovulning polvoni Asad polvon. Samarqand Panjob bizni qadrdon akamiz Odil aka Qassobning qirg'iz nomlari bilan Asad polvon qozon nabor 10 dollar solib tashlaganlarni bersin. Dovulning polvoni mashhur polvonlarimizdan Asad polvon. Odil aka Qassobning qirg'iz nomlari bilan tashlaganlarni bersin. O'rtadagi bachalar, yosh polvonlar ko'ndalang to'xtamanglar. Bahor bo'ylab olib kelayotganda qaranglar bunday. Qani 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 kelyapti ikkinchi. Qozon nabor. Qani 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 mahkam polvon halollaysan, poklaysan, adashma. Qani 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 mahkam. Hop. Keling polvon. Aholikning polvonlari. Aholikdan Tolib polvon. Aholikdan Tolib polvon. Oq kema nomli. Usmon aka. Aholikdan Usmon. Aholikdan Usmon akamizning oq kema nomlari bilan Aholikning polvoni Tolib polvon do'stlar. Dadalari Usmon bobomizning oq kema nomlari bilan Dilshod hoji polvon shogirdi omon bo'lsin. Bobolari Usmon bobomizning oq kema nomlari bilan Tolib polvon do'stlar. Beshta odam qo'l ko'tardi, yarmi ko'tarsa ham maylasa aytdi, beshta odam yakka Yakka bor baronkada keladi. Qavatlarga qo'shilib ota. Atayin yo kallachi dursangiz mayli. Hozir to'xta anshira 5 ta mayli sizlar emini qasarg'am yakka so'zni bittasida 5 ta qilib beraman. Bo'ldimi otajon? Xafa emasmisizlar? Bo'ldi, tamom. Bitta qo'ylar bizada ham to'yasa. Bo'ldi, bo'ldi, ular senga joning sog' bo'lsin. Ana chopamli yigitlar, 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solib olasiz polvon. Ana chopinglar polvonlar. 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solib olasiz polvon. Qara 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 harakat qilinglar polvonlar. Ma'qulmi? Chopamiz yigitlar. O'tganimiz davom etmoqda polvonlar. 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solib olasiz polvon, bitta odam. Qara harakat qilinglar polvonlar. Chopamiz yigitlar. Qani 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 ko'tarilyapti, uloq ko'tarildi, polvon mahkam bo'ling. Qani ko'tarildi, taka polvon mahkam bo'ling. Qani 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 adashmang polvon, marrada adashmang. Qani 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solib qani mahkam bo'ling polvon, halollaysiz. Bobur polvon do'stlar. Bobur polvon. 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solib berasiz. Bobur polvon gumon bo'lsin. Bobur polvon. Ana tashlagan yigitlar bittadagi tashlang. Parizdagi dollar furushdan 20 dollar solib tashlaysiz. Pariz dollar furushdan 20 dollar solib tashlaysiz. Bobur polvon omon bo'lsin. 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solib. Ot, ot ayting. Rahmatlik Fatoboni Zalatoy laqabli oti bilan Alloh rahmatiga ega bo'lsin. Mironquldan Fattohbonimizning Zalatoy nomlari bilan Bobur polvon tashladi do'stlar. 10 dollar 1000 rubl, 100 ming so'm solimga. Alloh rahmatiga ega bo'lsin Fattohbonimizning Zalatoy nomlari bilan tashladi bersin Mironqullik mehmonlarimizni Zalatoy bilan. Harakat qilinglar yigitlar. Chopamiz polvonlar, 100 dollar pulishni solima tefal ustida. 20 dollar solma olasiz polvon. Chopamiz yigitlar, harakat qilamiz polvonlar. Ana qana qana ko'tarilyapti uloq, ko'tarildi taka, tefal 20 dollar. Endi uloq mahkam bo'ling, polvon halollaysiz, poklaysiz. Halol. Ana bir tefal 20 dollar solib berasiz. Muxa polvonimiz do'stlar, Asarmonning polvoni Muxa polvon bir tefal 20 dollar solib berasiz. Muxa polvonga omon bo'lsin. Tefal 20 dollar solib berasiz Muxa polvonga olib. To'rtdan O'ktam polvonning, to'rtdan Ochil polvonning Lochin namozlar bilan tashlamalarni bersin Muxa polvon, Ko'rikning polvoni. Muxa polvon, Hasanov Ko'rikning polvon, Muxa polvon, Hasanov Ko'rikdan. Ochil polvonning Lochin namozlar bilan tashlamalarni bersin. Ana ikkitadagi tashlaysiz. O'zida qadrdon bir elektrofich 250 ming so'm solib olasiz. Samarqand Panjoblik ana shu chirovni uloqlarini ancha muncha tartibga solgan Devonbek akamiz, bizni qadrdonimiz Mish akamizning so'rovlari. Birinchi kelganingiz Utik To'sga 250 ming so'm solib olasiz, ikkinchi kelganingiz elektrofich 250 ming so'm solib olasizlar polvonlar. Hozir qanday aytayman uni? Dosh ustiga qistirib qo'y. Balonga boylab qo'ysa hech nima qilmaydi. Ha? Ala qilib talagan mashina. Mashinaga pulga ala qilgan. Mashinami? Bironta katta mashina bo'laydi. Kel. Kel. Ha, nimasi ochilmabdi-ki, o'tlar tillab o'tgan ham tushmabdi. Kilopda, kilopda, kilopda. Medimi? Kilopda. Ha, meda polvon. Qara, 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 qara. Muhammad Ali polvon mahkam bo'ling, Dilshod aka Semen furushlik. Duldul muborak bilan meda polvon mahkam. Hop. Muhammad Ali polvon do'stlar, Muhammad polvon, meda polvon. Dilshod aka Semen furushlik. Duldul muborak bilan. Omon bo'lsin bir buyuk do'stga. Buyuk do'stga 250 ming so'm solib berasiz Muhammad Ali polvonga, omon bo'lsinlar. Yurtimizning mashhur polvonlaridan Muhammad Ali polvon, Rashid polvon shogird omon bo'lsin. Muhammad Ali polvon, Dilshod aka Semen furushlik, Duldul mamlakları bilan tashlamoqlarni bersin. Butik Bossga 250 ming so'm solib berasiz. 5 akamizning solimlariga. 7 polvon, Muhammad Ali polvon omon bo'lsin. Otabek akamizdan do'stlar, Otabek aka polvon Guruchdan 200 ming so'm solim kelgan, omon bo'lsinlar. Anjordan Tolib aka, dollar furushdan Tolib aka Valiychiydan 100 ming so'm solim keldi, bersin. Tolib aka Valiychiydan 100 ming so'm solim keldi. Ana ko'tarib keldi, elektropech 250 ming so'm solim. Ana elektropech 250 ming so'm solim. Qara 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 polvon mahkam bo'lasiz, sog'liqsiz. Ketgan tasha endi. Qara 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 yerda. Topam deylar. To'g'ridan to'g'ri to'g'rasizlar, maydondan chiqib ketmasalaring bo'ldi. Maydondan chiqmanglar faqat. Maydondan chiqadigan bo'lsangiz tashla takanglar. Qara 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 mahkam bo'ling polvon, halollaysiz, poklaysiz. Ana mahkam bo'ling, o'z ketyapsiz polvon, mahkam bo'ling. Qara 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 mahkam bo'ling polvon, halollaysiz. Ana chopon yigitlar ko'klarimiz davom etmoqda. Qara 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 kirding marraga o'tib tasha. Buzib tasha polvon, chiqib ketyapsan, o'tib ketding marradan chiqib ketding. Ketdi u ham. Ha, olib ketdi. Qara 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 chiqmang, marradan chiqmang, maydondan chiqmang. Oyoqda krossovkasi ekanda. Qara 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 boramiz, mahkam boramiz, chiqib ketma tepaga qaytarib olamiz. Boboyam cho'qda boboy o'rgatdi. Qara qara chiqmanglar, maydondan chiqmanglar yigitlar. Qara Ramiz, mahkam boramiz. Elektropech 250 ming so'm solib mahkam boramiz. Halol. Ramiz polvon, Ramziddin polvon do'stlar. Ramziddin polvon elektropech 250 ming so'm solib berasiz. Gulistondan Zafar Suvarchining manzari. Ramziddin polvon omon bo'lsinlar. Ramziddin polvon elektropech 250 ming so'm solib berasiz. Ramziddin polvonga beshakamizning solimlariga otda aytamiz. Gulistondan Zafar Suvarchining manzari. Gulistondan Zafar Suvarchining manzari. Gulistondan Zafar Suvarchining manzari namoylari bilan Ramiz polvon, Ramziddin polvon omon bo'lsin. Bobur Shoh. Omon bo'lsin. Bobur Shoh. Bobur Shoh. Ramiz polvon, ana orqamizda keladi. Bittadaga tashlaysiz. Uzoqroq borib tashlang. Ozroqda. Ozroq, ozroq borib tashlaysiz. Polvon, shu solma qo'sh. Zafar bo'yla, ey. Sen ikkita isuzi qilsan-ki? Desak-ki. Akam bilan qo'y azzahdan. Aziz aka Shofyordan 100 ming so'm qo'lim keldi, motorni bersin. Aziz aka Shofyordan. Ha aka. 100 ming so'm qo'lim keldi. Qayerda turibsiz? Chortoq to'g'raydanmi? Shohi? Shohi, tirkatoy nima qilding? Berdingmi? Kimga berding? Ulug'bekka. Qani chopon yigitlar 10 dollar. 1000 rubl. 100 ming so'm solim qara. Akrom Amerikaning o'g'illari, Akbar Alijonning solimlari qara yaqinda Amerikada o'tkazilgan Boks bo'yicha Amerika chempionatida Amerika chempioni bo'lgan Akbar Alijonning solimlari do'stlar, chopon yigitlar 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim. Mana Amerika chempioni, Amerika boks bo'yicha chempioni Akbar Alijonning solimlari. Harakat qilinglar yigitlar. Bu yoqqa olib tushsang zo'r bo'ladi, soyada. Yo'q dinlar. Bular qarab o'tirdimi yakka? 1000 rubl. Nima udacha? O'zgarlar yetdiki, yakka tayyorlab. Qara, qara, qara ko'tarildi uloq. Mana kelyapti o'ng qanotdan 10 dollar. 1000 rubl, 100 ming so'm solim. Qana Amerika boks bo'yicha jahon chempioni ana Akram Amerika o'g'lari Akbar Alijonning solimlari. Mana choponli yigitlar harakat qiling. Ayshiga tushgandan keyin qilamizmi maslahat ko'rgan tayladi. Ular nima maslahat? Yakka chopadi. Yakka chopadi. Bitta yakka taylaymizmi? Hozir hozir aytamiz, aytamiz hozir. Bitta yakka taylasin. Ana o'sha yerga bitta takam tashlak, bir tuya ko'rpa 10 dollar so'm tashlaysiz. Ana mana shu ikkala takam kelgandan keyin Pastqo'rg'onlik, Qashqadaryolik mehmonlarimiz uchun alohida 5 marra qilib beramiz. Mehmonlarimiz uchun alohida 5 marra qilib beramiz. Xudo xolasa do'stlar, biz 6-dekabr sanasiga Pastqo'rg'on Arabxonaga Sarhouse qurilish kompaniyasining rahbari Sarvar Egamberdiyevning uloqlariga Pastqo'rg'on Kislota maydoniga xizmatga o'tamiz xudo xolasa. 6-dekabr sanasiga katta chempionat to'y xudo xolasa. Butun Qashqadaryolik mehmonlarga ham barcha-barchalarga alohida uloqlar tashlanadi. Nima bor bunda? Bu barcha emas, bu hisoblar kuydiradi. Xudo xolasa 6-dekabr sanasiga Pastqo'rg'on Arabxona Kislota maydoniga ana o'ng qanotda chopilayotgan uloqimiz Akbar Alijonning solimlari. Boks bo'yicha Amerika chempioni Akbar Alijon solimlari, Akram Amerikaning o'g'illari Akbar Alijonning solimlari 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim. Qani chap qanotda pastda chopilayotgani tuya ko'rpa 10 dollar solim. Qani choponimiz yigitlar harakat qiling. Ilka to'ydami bunda? Qani, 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 qani harakat qilinglar polvonlar, choponli yigitlar. Ilka to'y. Ilka to'y mana nima deydi. Qani, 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 qani keldi uloq mahkamaning polvon, halollaysiz, poklaysiz. Mening marralason polvon. Halol. Ana 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm qo'yib berasiz. Bobur polvonni shogirdi, Abdurahmon polvon. Abdurahmon polvon do'stlar. Furqat mashina. Furqatdagi mashina surishning shamol nomzodlari bilan. Qurban bo'lsin. Bobur polvon. Bobur polvon shogirdi. Abdurahmon polvon Furqat mashina surishning shamol nomzodlari bilan tashladi. Qani maydonga tushinglar yigitlar. Pastdagi chopilayotgan uloq maydonga tushinglar, chiqmanglar maydondan. Ko'rganmiz, aylantirmay cho'rda olib ketadi. Bir chiqadi, oladi, bir chiqadi, oladi. Ana qaytarib oling, maydondan chiqmang polvon. Ana maydondan chiqarmaysiz. Aylantirma bo'lmasin deydi. Aylantirma bo'lmasin. Tamam. Ne git kaka haydoptimi? Mehmonlar yer chopamiz-a. Oyga bo'lsa yer chopamiz-a. Stop. U takani tushirib olaylik, rus takani tushirib olaylik, 5 marra yer chopamiz sizlar uchun. Yo'q, 5 marra mana shu yerda yer chopasiz. Galadan chiqarib tashlaysiz, yakkaga aylaysiz. Qashqadaryocha bo'ladimi? Qashqadaryocha? Bo'ldi, 5 ta man sizlar uchun tayyorlab beraman shu yerda. Pastdarg'amlik mehmonlar uchun. Ana chopinglar yigitlar. O'tkarimiz davom etmoqda, polvonlar harakat qiling. Xudo xolasa ertaga 19 noyabr sanasiga Oqdaryoga Kumushbekka katta ko'pkarimizga o'tkazasizlar yigitlar, Dilshod akamizni ko'pkarlariga. Oqdaryo Kumushbekga o'tkazasizlar. 25 noyabr kuni Samarqand Oqdaryo Yangibodga o'tkazasizlar, Xudo xolasa. 22 noyabr kuni Oxolikda ham ulog'imiz bor, Samarqand Payariqda ham, Tumshuq maydonida ham ulog'imiz bor, o'tirasizlar. Qalashaga chiqdi. Bitta. Qani, ot kurash olmay yuribdi. Bitta qo'lamni Lochin kelyapti, lochin. U buyugan u ham. Ana qara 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 mahkama polvon halollaysan, poklaysan. Ana qara reklama 100 ming kompensatsiya ham bor lochin polvon. Omon bo'lsin. Qo'shib bering ustiga 100 ming so'm solib qo'shib bering. Yegurpa 10 dollar. Bejulov reklama qilgani uchun 100 ming so'm kompensatsiyasi ham bor. Lochin polvon omon bo'lsin, reklama bilan keltirishadi. Lochin polvon, mashhur polvonlarimizdan Lochin polvon. Yegurpa 10 dollar. 100 ming so'm kompensatsiya ham berasiz Lochin polvonga, omon bo'lsinlar, juvonat keladi. Ramish Birodoni zamoni. Ramish Birodoni zamoni arab bo'ladi. Assalom arabxonadan Ramish Birodonining zamon mablag'lari bilan Lochin polvon omon bo'lsin. Arabxona Ramish Birodonining zamon mablag'lari bilan tashladi. Lochin polvon omon bo'lsinlar, Lochin polvon. Yegurpa 10 dollar 100 ming so'm kompensatsiya berasiz. Chiroyli kelib omon bo'lsin. Yakka gol, yakka gol deydi. Mana yakka deganingiz uchun bu. Mehmonlar uchun. Chopinglar. Bir tevan usti 100 ming. Varonkasi shuda, ha? Yo'q, varonka. Bu yakka. 10 metr yakka. 10 metr varonka. Akşam olsa bo'ldi deydi. Ko'rga bosan polvon, ko'rga bosan. Ko'rga bosan polvon. Hayda polvon, halol. Halol shu polvonniki. Hayda yana tushunmang. Polvonjon qilasiz. Navoiy Nurota tumanidan. Navoiy Nurota tumanidan. Nodir akani, Ohlikdan Nodir akani parlament laqabli oti. Ohaylikdan Nodir akani parlament laqabli otlari bilan keldi. Hayda Asad Tayla halol. Hayda o'qib kelganing go'zal bir yakka. Hayda polvon hayda. Hatto alo. Молодец. Bostir aytaman, bostir. Bostir aytaman. Ata polvon qo'lidan Bobosh Rossiyani. Hayda chiqadi. Nima do'sti? Zendavuz polvon. Ey bu varonka bu lubus ko'rmas bu. Malish laqabli Malish laqabli o'rtimdan keldi. Ey varonka chopmanglar, iltimos sizlardan. Oxaylidan Muborish polvon. Oxaylidan Dilshod aka. Dilshod akani tankchi laqabli o'ti bilan Muborish polvon keldi. Ey bu oxirgisi bu. Yugandan ushlamanglar. Hayda polvon hayda. Hayda polvon. Haşa alo. Alo polvonniki. Doston aka moshin burishda afsonasi bilan. Oti nima polvonni? Voy nemi? Ey to'g'ri aytinglar, odam shamanlaqmaydi. Ey cho'rta olib kelasan, so'rmay olasan. Cho'rta olib kel. Cho'rta olib keldi polvonlar, cho'rtoqlar. Chordag'adan Samatboy akani Erkatoy otlari bilan Zikriyo polvon Hakim Qassob. Zikriyo polvon Hakim Qassobning nevaralari. Chortoq olib kelasan, so'lmay olasan chortoqqa. Polvonjonlar adashmanglar, chortoq olib kelinglar. Keyin gap so'z bo'lmasin gruppada. Yor yaxshimisiz? Aynaltirmanglar, aynaltirmanglar, yugandan ushlamanglar, polvonlar. Chortoq olib kelasan, polvon chortoqqa marraya. Marraya, marraya. O'zimni aytdim, xafa bo'lmanglar, marra dedim. O'zi chiqmadi hamda usta bola. Yo'q, o'zi olib kelsam ayni. O'zi olib. O'zi yana o'zi ko'tardi. O'zi ko'tardi. Qochito. Mahmud chortoqqa ikkita beton chortoqqa, chortoqqa hayda. kerak, yeb bilib. Azamat Sobirjonning qamchini oldi. Sobirjonda emas, Hamid akamda qamchim bor. Siz kim shu qamchi? To'dada kim kim o'nasidan sotgan? Kim aylantiradi? Ayting, kim aylantiradi? Hayda polvonjon, hayda chorto'g'a, hayda chorto'g'a. Chorto'g'a hayda, hayda. Bir kishidan tushadi ular. O'yin ana bu. Gap yo'q. Chorto'g'a, chorto'g'a, marraya. Bitta bira tushirdi, bilmasa bira tushirdi, men bira ketdi, bundan oldi. Bu o'rtada qo'lga oldi. Har o'zi yana. Mana qo'lda buzildi. Kel shunga halol. Piyma bo'ldi. Piyma bo'ldi. Piyma bo'ldi. Piyma bo'ldi. Ikki marta ham kira tushdi. Aka, 2 metr deyapsiz, bu ham halol bo'ladi. Bemalol olib keldik, Chopila, chopila, давай, chopila. Marraya ketsa, stop marraya. Yumshoq marra patto. Aylantir, aylantir. Aylantir. Manimi? Uni qo'ldan tortib olib qanday o'ynaydi? Aylantirib to'xtaylasin. Marraya. Mana shoxi qiziq bo'libdi. Ha. Qiziq bo'libdi. Shunaqa poyga qilamiz endi. Uloq chidasa-da. Assalomu alaykum. Temur, sen yaxshimi? Polvonlar marraya, haydanglar marraya. Boshing ko'rdingmi? Men aloqaga boshim. Aloqa ketmoqda. Timur Jamol Google Erkakda chopibdimi? Erkakda chopibdimi? Kim menga? Ha? Taylan bironmi? 100 ming so'm solib keldi. Qani chopamiz yigitlar, marraga chopib kelasiz. Uya ko'rpa 200 ming so'm bo'ldi solimi. Ana marraga chopib kelasiz, yakkalik bu. Yakkayda chopirasizlar. Kelmagan o'ng tomonga o'tkazib qo'yman, aka. O, o, o. Tomonga xalaq qilmaslarga. Haydang, olib qo'ying kelmagan. Lukoil zapravka egasi Xurshid akamizdan, okean egalari Xurshid akamizdan $200 solib kelgan bo'lsinlar. Varyonka qilmanglar, varyonka. Ey varyonkachilar. Murod, Murod. Bitta oq takani hey, ana o'sha tepaliga chiqayotgan joyi borki, burchakka olib ketdilar. Bitta oq takani. Ana bitta oq takani burchakka haydaysiz. Okean oq egasi Lukoil zapravka rahbari Xurshid akamizdan $100 solim deb oq Oqtakani tashlab kelasiz, haydang texnikani. Oqtaka hay, hali burishda Oqtaka. Oqtaka burishda. To'xta, to'xta. Oqtaka aka, o'sha mogi talabgasi degan. Marraga jo'shqinsiz. Yegurbek 100 ming so'm solib. Qara, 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 qara. Qara, qara, qara. Sen молодец. Halol. Traktor tashlang, traktor. Orting takan, ana solib ko'tariladi yigitlar. Oh, do'qqilar, Hali yangi Nima dedi? Yangi Bugatti bilan Bo'ldi. 100 dollarga keladi hozir. Mehmonlar xafa bo'lmanglarsizmi? 25 ming so'm holga tashladi. Ana haydang ko'chakka qaramay deysiz. Okean ot egasi Lukoil zapravka rahbari Xurshid akamizning solimlari. Yaxlit 100 dollar solim deb tashlab kelaverasiz. 100 dollar Amerika valyutasida solim. Ana chopadi yigitlar. Eron do'stimiz Radnoyda solimiga 200 ming so'm solimga tashladi, nazarni bersin. Ana harakat qilinglar polvonlar, 100 dollar solim. Egasi Lukoil zapravka rahbari Xurshid akamizning solimlari. 100 dollar solim olasiz, 200 dollar solim kelgan, hali yuzini qo'ydik. Yuzini biroz turib qo'yamiz, 200 dollar deb xudo xolasa. Chopinglar yigitlar, harakat qiling. 100 dollar solim olasiz. Ha, mikrofoningga sal. Ana 100 dollar solim. Chopinglar polvonlar. Qara, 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 100 dollar solim. Ana chopinglar yigitlar. Chopamiz polvonlar, harakat qiling. Ana 100 dollar kimga nasib qiladi, ko'tar endi polvon. Ana takerga tushdi do'stlar. Ana Ulug'bek polvonda yerga tushdi do'stlar. Yo'qligi mikrofonda. Ana yerda. Bo'ldi, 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 midi. Midi. Midi, midi. Ana ikkinchi solim deyapti, 200 dollar. Ana otlarni to'g'ri aytib tashlang. Otlarni yig'ib tashlang. Rasvolarga buni aylantirganda o'layganik bo'lmasa, ichib o'tirib turadi. Ana Lukoil zapravka rahbari Xurshid akamizning solimlari, okean otli solimi. Ana birinchi 100 dollariga Muhammad Ali polvon, Panjob Muhammad Ali polvon. Yoqub bobomizning, Yoqub bobomizning Hamron nazar bilan tashladi. Ana qara, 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 mahkam bo'ling, ko'taring turmang. Ana qara, poklaysiz, mahkam bo'ling, polvon, mahkam bo'ling. Yaxshi. $100 solib berasiz. Traktor hayda, traktor. Hasan boyni cho'ri dizdi. Xudo xolasa yaxshi niyatlar arafasida turgan Doston polvon do'stlar, xudo xolasa yaxshi niyatlar arafasida turgan chorshanbadan Hasan polvonning Chorni Delfin nomlari bilan oxirgi polvoni Doston polvon. Qahramon polvon shogirdi. Qahramon polvon shogirdi Doston polvon, oxirgi polvoni Doston polvon. Chorshanbadan yaxshi niyatlar arafasida turgan Hasan boyni Chorni Delfin nomlari bilan $100 solib berishini muqarrar bersin. Doston polvon omon bo'lsin, Qahramon polvon shogirdlari. Doston polvon 9-dekabr sanasiga katta ko'rkam belgilab turgan Hasan boyni Chorni Delfin nomlari bilan tashladi. Doston polvon yaxshi $100 solimga Lukoil zapravka rahbari Xurshid akamizning solimlariga tashladi, muqarrar bersin. Maydonda ishtirok qilgan maydonda. Qarang, maydon zo'r, maydon go'zal, tomosha qilishga qancha zo'r imkoniyat. Biron kadrda tomosha qilganda turib, tepada tomosha qilmaysiz, iltimos, chiqib o'zingiz xavfsizligingiz uchun. Chiqing tashqariga. Birinchi $100 do'stlar, Panjobning polvoni Muhammad Ali polvon do'stlar, Mehdi polvon, Rashid polvon shogirdlaridan Muhammad Ali polvon. Doniyor polvon. Ana qana qana ko'tarildi uloq. Ana Doniyor polvon, mahkamda Do'nka polvon, halollaysan Doniyor polvon. Yugurbek 250 ming so'm. Doniyor polvon, Do'nka polvon do'stlar, Doniyor Akrom polvon o'g'illari. Doniyor polvon, Asadbek polvonning otasi, Doniyor polvon, Do'nka polvon, Yugurbek 250 ming so'm solib berasiz, otlaydik. Oxolikdan Shurikboyni utar nomlari bilan Doniyor polvon, Do'nka polvon omon bo'lsin. Samarqand Doniyor, Akrom polvon o'g'illari omon bo'lsin. Doniyor polvon, Asadbek polvon otasi, Do'nka polvon, Oxolikdan Shurikboyni utar nomlari. Buni o'tib dizim ketdi. O'tib yurasiz o'tib. Qana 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 ko'tarildi taka. Qana taka ko'tarildi, polvon mahkam bo'ling. Qana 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 halollaysiz, poklaysiz, polvon oxirigacha mahkam bo'ling. Qana adashmang marrada. Qana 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 mahkam bo'ling, polvon adashmang. Qana halollaysiz, poklaysiz, kirdingiz marraga. Halol. Parviz. Nima? Aziz polvonlar do'stlar. Pastda turgan, yig'ilib turgan polvonlar, otliqlar nimaga bo'lolmaysan? Ey Ahmad Kamal yoniga kelib bo'lolmayotgan narsangni bo'lib beramiz. Kim topibdilar? Parviz, Parviz G'alibchi. Parviz G'alibchi. Parviz aka G'alibchining o'zbek polvoni do'stlar. Bobur polvon. Yugurbek 250 ming so'm solib berasiz. Bobur polvon. Bobur polvon. Hey, jama mitti. Bobur polvon Parviz aka G'alibchining Yugurbek 250 ming so'm solib berasiz. Ularning so'mlari ikkitadagina ikkitadagi. Bitta boqam, bitta boqam. $10, 1000 rubl, 100 ming so'm Yusuf Kuyonti nomidan $10, 1000 rubl, 100 ming so'm solimga tashlaysiz. Hali ikkalada ham tashlang. Bobur, Bobur. Ana ikkitadaga tashlaysiz. Ana birinchi ulog'imiz Alastorjonning solimlari 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim. Ha, mikrofonni ham ulay, ha. Ana Akram Amerikaning o'g'illari. Alastorjonning solimlari 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim. Ikkinchi ulog'imiz ham Akram Amerikaning o'g'illari Yusufjonning solimlari. Ana 10 dollar, 100 ming so'm, 1000 rubl solim. Ana ikkala ulog'imizdan birdek solimlar. Ana buni aka o'ng qanotga ilib tashlang. Navbati bilan. Ana chopamiz yigitlar, harakat qiling. Ko'pkarimiz davom etmoqda, polvonlar harakat qiling, chopamiz. Ana ikkalasi ham birdek solimlar, 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'mdan solimlar. Harakat qilinglar polvonlar. Chopamiz yigitlar. Ana ana Alisher. Mahkam Alisher polvon, Alish polvon mahkam bu adashma marada o'tib ketyapti. Ustida, ustida tegib turibdi. Chiziqni ustida hisob. Ey Alisher polvon. Ana kelyapti ikkinchi ulog'imiz. Ana Dulfat polvon mahkam, ana haloldan Dulfat polvon mahkam kirdik marraga tashla. Birinchi ulog'imizga yarim xonadan Bahodir bobomizning zomin domlatlari bilan Alish polvon, Doniyor polvon shogirdi Alish polvon. 10 dollar, 100 ming so'm, 1000 rubl solim berasiz. Arabxona Bahodir bobomizning zomin domlatlari bilan. Odaryo Yangobod, Alisher polvon, Doniyor polvon, To'nka polvonning shogirdi bobomizning ikkinchi ulog'imizga Zulfat polvon nomlasi Zulfat polvon. Olikdan Dilshod akaning Tesla nomli. Oxolikdan Dilshod akamizning Tesla nomlari bilan Zulfat polvon omon bo'lsin. Oxolikdan Dilshod akamizning Tesla nomlari bilan tashlar omon bo'lsinlar. Ana bir qozon kamchilik, bir qozonni skовородкasi, hamma narsasi bor ichida, bir kamchilik. Ana bir blender go'sht maydalagich, bir tefal, bir tuya ko'rpa, bir utik doska, 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm so'rab qara birinchi 9lik so'rab. Choparliklar bitta oqtaga tashlaysiz. Yana janjal bo'ladi. Ana bir qozon, bir mikrovolnovka, ana bir tuya ko'rpa, bir utik doska, bir tefal. Ana bir tefal. 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim, qani haqiqiy 9lik solim. Yomon bo'lmadi. Yomon bo'lmadi, do'stlarga yaxshi bo'ldi. Hurmat qilib, hurmat qilib aytdilar, hurmatlarni qilib qo'yib berdi. Nabor, bir tuya ko'rpa, bir mikrovolnovka, bir tefal, bir utik doska, 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim. Naim Chopon, Naim Chopon sansalar, Naim Chopon, Chopon tepasida Qirg'iz jo'natganingizda Azamat Qayda? Bu chatir yo'q degan bu ham tavba qilaman. Ana ko'tarilyapti 9lik solim. Ana qozon nabur, blender, tefal, ana tuya ko'rpa, dik doska 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim. Ana qahramon polvon mahkam bo'ling. Ana o'tib ketmang, qahramon polvon qaytarib oling jilovni. Qara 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 qara. Ana uzoq aylantirib o'rgiltirib chopasizlar. To'g'ridan to'g'riga qahramon polvonga ruxsat. To'g'ridan to'g'ri haydasangiz bekor tashlayman, pastdan pastdan olib kelasiz. Pastroqdan aylantirib o'rib tashlaysiz. Kalta aylantirib qo'ysangiz bekor tashlayman, pastdan haydasa jo'nataveradi pastga. Ana to'g'ridan to'g'riga faqat va faqat qahramon polvonga ruxsat. Ana mahkam va qahramon. Ana qahramon polvon mahkam va Oxolik eng polvoni qahramon polvon do'stlar. O'zi qaytadan bosdi qahramon polvon. Oxolikdan Alisher polvonning tupoyi nomlari bilan. Ana Oxolik Shodi polvonimizning farzandlari qahramon polvon do'stlar. Ana o'zi bosib keldi, tagiga yo'qotildi, qaytadan yana bosdi. Bitta qarsak yubordi qahramon polvonga. Alloh bo'lsin qahramon polvon. Qaravoling, haqiqiy 9 solim. Qozonda bor, mikrovolnovka, Tuyako'rpa, Tefal, 10 doska, 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm solim omon bo'lsin. Oxolikdan Alisherboy akamizning Dubai nomlari bilan tashriflar bersin. Oxolik so'm harakat qilinglar polvonlar. Qancha olish kerak ekanda? Qancha haydadim. Endi chopdi. Sholbon. Ana bir tefal 200 ming so'm solim, to'polli yigitlar. Ana traktor haydang, texnika tezlashtirib haydab keling. Ana qana qana ko'tarildi chap qanotdan piyoda hushyor bo'ling. Shunchalik zo'r maydonimiz bor, bizni piyodalar aralab ketadidan qarang. Odamlar havas qiladi bu maydonlarga. Ana qana qana Oybek mahkam bo'lasin Oybek, Bunyod polvon o'g'illari. Ana Oybek polvon Ibrohim akagayning adalari. Ramazonning yo'llari bilan. Oxolikdan Kabir aka. Oxolikdan Kabir akani Borka laqabi yoti. Borka laqabi. Borka laqabi bilan 300 ming so'm so'rab. Bunyod polvonning o'g'illari Oybek polvon omon bo'lsin. Oxolikdan Kabir akamizning Borka laqabi bilan tashladi. Oybek polvon omon bo'lsinlar. Bir qozonda bor 10 dollar so'mga tashlab keladi Farhod aka. Ana oq uloq Sobirjonni solimi. Tefal 200 ming so'm solim. Qora uloq qozonda bor 10 dollar usti. Toy ot egasi Ana Husayn nomimizning 65 yoshli yubileylari bilan ana qana qana Asad polvon mahkam bo'ling. Qana Tefal 200 ming so'm solim Asad polvon. Ana Lukoyl zapravka rahbari Xurshid akamizning otiyam nomlari bilan ana Asad polvon dovumning polvoni Asad polvon mahkam bo'ling. Ana qana qana Pastorg'on Dovumning polvoni Asad polvon dovloq. Uzoq aylantirasiz to'g'ridan to'g'riga Asad polvon yurgani chiqib ketishyapti. Bu taraf kelayotgandiki, jilov chiqib ketdi. Ana qana mahkam Ulug'bek. Ana qara aylantiring, aylantiring. Tashlab qo'yma, tashlab olasiz. Ana mahkam bo'lasiz. Ot ketar. Yomon qattiq to'pni. Ana qara qara lojim polvon mahkam bu. Ana qora O'zi olog'ga. Ana Ulug'bek polvon. Qozonda bu 10 dollar solib berasiz Ulug'bek polvonga. Ana Akram Amerika dadalari, Husayn bobomizning Erka toyini Allohlar bilan tashlamoqlarni bersin. Husayn bobomizning Erka toyini Allohlar bilan qozonda bu 10 dollar solimga tashladi. Lekin o'zi 38 ta edi, ikkita qarzlar bor edi, ikkita olaman deb qo'ydim. Hammasi sana yo'q. Aman bo'lsinlar. Ulug'bek polvon do'stlar, Ulug'bek polvon. Akbarot polvon o'g'illari Ulug'bek polvon. Akram Amerikalik dadalari Husayn bobomizning Erka toyini Allohlar bilan tashladi. Qozon nabor 10 dollar solimga. Ana, haydang texnikani. Tashlab kelavering, o'ng qanotdan borib tashlab kelasiz, chap qanotdan haydang. Ana, bir tuya ko'rpa 10 dollar solimga tashlab kelaverasiz. Oranın öteli de yok ol gitsin. Hani yaqinroq, yaqinroq tashlavering. Yaqinroq tashlavering, yaqinroq. Uncha uzoqlashtirmang, otlar chaqiring. Yerdan ko'tarib olgan. Hani polvonlar traktorga haydang, tuya ko'rpa 10 dollar solib. Talashayotibdi. Haydanglar ikkinchi uloqqa polvonlar. Bo'ladi o'sha yerga to'xtab tashlavering o'sha yerga. Yaqinroq tashlang, yaqinroq to'xtang. Mana terni qazdi. Ana, qara, qara, qara. Ko'tarildi tefal 300 ming so'm solim. Ana Bahrom polvon, qara mahkam Bahrom. Halol. Bahrom polvon do'stlar, Samarqand Panjob Bahrom polvon meshakamizning. Ana Tumorjon Allohlar bilan o'tgan uloqimizda mana shu maydonda oxirida tashlagan ot Bahrom polvon do'stlar. Muhammad Ali polvon aylantirdi duldul bilan. Bahrom polvon Panjob meshakamizning tumor momotlari bilan, tumorchasi bilan. Ha, Bahrom. Ha, tabrik. Tabrik, qarsanglar, qarsanglar. Mana shu ko'pkarimizga katta hissa qo'shgan qadrdon akamiz. Yo'q. Bahrom polvon ringda. Bahrom polvon ringda. Ringga qaytdi. Mana endi qo'li ochildi. Bahrom polvon bo'lsin, qadamlariga hasanat. Bahrom polvon ringga qaytdi. Bu suvlar javobga o'xshab. Bahrom polvon Bu ringda. suvlar javobga o'xshab. Jamol. Madasini rais qo'yibdi. Premiyasini oqshom beshga berib o'tadi Bahrom polvon. Polvon davay. Borjon Allohlar Kattada ot. Otdan tushgan ko'tarilib keyin otlar. Jo'rabek sen pritsepi ustidan ol. Bitta pritsepi ustidan ildiringlar qanchini. Tashvog'i joyidami? Asta. Belni sindirdilar. Haydanglar davay. Vah vah vah. Ana buni bir ko'rpa 10 dollar deb chaqirasiz. Bir ko'rpa 10 dollar deb chaqirasiz. Mangaydan tutadi. Men mangaydan jutlamadim, o'zim mangay uni tagiga ketdi so'maki. Yaxshimisan? Ana qana qana ko'tarildi taka mahkam bo'ladi. Ana Ziki polvondan takarga tushdi do'stlar. Zikri telak ot chunki. Qo'li Suyakchasi chiqib turibdi, olib tashlash kerak edi. Kesaman dedi, qo'ymadi-da diyor. Tuya ko'rpani olib yoqar. Tuya ko'rpani ol. Bu ikkita qo'yapti, yerda mana ikkalasi bor. Ana haydanglar o'rta kelgan texnikaga. Haydanglar o'rta kelgan tuya ko'rpa $10 solib tashlang takani. Joy oxiridami? Yo'q, mana O'tiravering, o'tiravering. O'tiravering, yo'q, o'tiravering. Otur, otur, otur. Ha, Jo'rabek? Jo'rabek polvonni bitta ildiramizmi traktordan? Yo'q, sheydan ildiribmiz, yechmasa. Yechmasa olib ketib taylasin, ha. Jo'rabek, hozir bu yerdan qo'yadik, yechmasa olib ketib o'shaga taylagani. Shuni aytyapmanki. Ha, sheydan. Adam qarasi yengilroq. Qarasini ol. Qara Siz bilan aka beraman. Jo'rabek, kurchoy qilib yesizlar. Belkamlar ilmoqdan bo'lsin. Ha, ana u bunaqasi ildirib boradi. O'zini egari bo'lasan. Qara, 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 tuya ko'rpa $10 solib. Men saqlama o'tdi. Qara, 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 mahkam bo'ling polvon, salomlaysiz. Qara Muborak polvon, mahkam bo'l Muborak. Qara, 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 mahkam bo'l, qara, qara, mahkam bo'l, kirdik, marraga kirdik. Ha. Oxolikning polvoni Muborak. Ol Jo'rabek. Do'stlar. Oxolikning polvoni Muborak polvon tuya ko'rpa $10 solib berasiz. Muborak polvonga qara, ikkinchi raunddan kelasi Doniyor polvon tuya ko'rpa $10 solib. Qoch, qoch. Qoch. Oxolikdan Qur'onbog'imizning Samon avlodlari bilan Muborak polvon tuya ko'rpa $10 solib beradi. O'ttirda qara, o'ttirda Doniyor polvondan mahkam polvon. Yo'q, chiqargitlar yo'q. Doniyor bo'lmay aspa so'ymas. Ey Qur'onbo, Qur'onbo. Maradami? Ustini, ustini och, marada tutadi. Ichida. Mana mana deysan. Doniyor polvon, to'yga bo'lamiz do'stlar. Tuya ko'rpa $10 solib berasiz Doniyor. Jo'rabek. Qarasini ol, olib ket. Asadbek polvon. Ikkita chakka taylaylar. Ana ikkita tashlaysiz. Birinchi kelganingiz. Mana birinchi kelganingiz. Bozorlar $10 solib ikkinchi kelganingiz. Bir blender $10 solib olasizlar polvonlar. Ana harakat qiling polvon. Bobur polvon rubl. Vatan oldingi marlarimizga Bobur polvon Pariz aka dollar furushning, Pariz valyutchining Jo'rabek o'zi nima to'daga kiradi. Shu yaqin hecham ketibdi. Yo'q, to'da aytibdi. Ya endi mana o'zi girsa olmadi, polvon bo'lsa girsa. Banan ham berish kerak. Tashlang ikkinchi stakan ham, yigitlar ikkinchi stakan ham tashlang, tezlashtirib qo'ydi vaqtini olmang. Mana birinchi kelganingiz. Ana birinchi kelganingiz bir qozon mahkam bo'ling, polvon halollaysiz. Ana bobo mahkam bobo. Yo'q, qozonda bo'l beramiz. Ana bobo polvon omon bo'lsin. Ana bobo polvon birinchisiga, qani ikkinchisiga Alibek polvon. Qani Alibek polvon, mahkam Alibek. Alibek. Hem malades. Qo'li nima bo'ldi ketdi, yaxshi bo'ldimi? Yaxshi bo'lmadi. Birinchi kim keldi Jeyranda, shumi? Ha. Yo'q aka, yaratdi. Ana bobo polvon omon bo'lsin. Otlar bilan tashlab bersin ikkinchi ulovimizga. Alibek polvon, Panjobning polvon Alibek polvon, Oliyar polvon aylantir omon bo'lsin. Ana jo'raning oling ushlabdi. Tashla, tashla. Yaxta qo'yasan bugun, ertadan sho'raba qilib yuvasan bundan. Yaxta yuvgandan keyin sho'rabalik suv qilib, sariq suvda sho'raba qilib yuvasan. Ortibek bu olib ketadi, bu olib ketadi Ortibek. Ana, dutarni yaxshilab. Yaxshilab dutarni. Ozod! Hayda! Ozod! Qo'yar! Ana elektrofik usti 10 dollardan sotdi yigitlar. Ana bittadagi ot bilan ketdi yigitlar. Yerga. Kofelar aylanglar birinchi takaga. Ana elektrofik 10 dollardan solib. Hayda taka, qani ikkinchisi traktor bilan ketyapti. Bundan keyin oxir. Aziz do'stlar, Xudo xolasa bugungi ulovimizda YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoqlarda eng faol faoliyatini yuritib borayotgan havoyilik, qadrchilik, qadrdon do'stimiz Alisher 24 bugun ijtimoiy tarmoq xizmatingizda. Xudo xolasa bugungi ulovimizda Alisher 24 YouTube, Instagram, Telegram ijtimoiy tarmoq kanallari orqali bemalol barcha kadrlarni eng zo'r kadrda, eng HD formatlarda tomosha qilishlaringiz mumkin. Ming rahmat Alisher 24 do'stimizga, omon bo'lsin. Yaqindagina uylangan Alisher 24. Topdi Alisher 24 bo'lsin. Ming rahmat. Sen chiqasan ko'pkariga. Bugungi mana shu barcha ulovlarimizda, panjob ulovlarida eng katta xizmat qilayotgan, xizmat ko'rsatayotgan akamiz, Misha akamizga ming rahmat. Qani lochin, mahkam bo'lsin. Qani mahkam bo'lsin, bo'lin, qani o'tib ketsa qaytarib olsin, to'g'rilab olsin. Qani, qani, qani Pastdarg'omning polvoni lochin, polvon mahkam bo'lasan lochin. Qani elektrofik 10 dollar solib olasan lochin, polvon mahkam bu, halollaysan. Qara, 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 qara mahkamga kirdinglar, tashla. Halol. Lochin polvon do'stlar. Lochin polvon. Elektrofik 10 dollar solib berasiz Lochin polvonga. Anchadagi qassobdan 1 million so'm solib kelaman bo'lsin. Arabxonadan Nodir Damas'ın taponchasi. Ikkita 500dan chiqib beraylik. Arabxonadan Nodir Damas'ın taponchasi. Arabxonadan Nodir Damas'ın taponchasi. Arabxonadan Nodir Damas'ın taponchasi. Arabxonadan Nodir Damas'ın taponchasi bilan Lochin polvon omon bo'lsin, Lochin polvon. Elektrofik 10 dollar solib berasiz Lochin polvonga. Ro'ylab kelma qildi. Ey, tegma, tegma, o'rta tegma. Qo'ylar tegmanglar, o'zi qochinglar, o'rtani uradi sizlar. Qochinglar. Boshqarma kelyapti, qochinglar yigitlar. Otni sindirdi, o'zi yana bir ikki sindirdi. Yoqdimi? Ha, shohim. Ya, alga. Yo'q, otingiz o'zi yaxshimi? Uloqqa to'qishdi-da o'zi, uloqqa to'qishdi. Uloq ko'tarilib oyog'iga urdi. Shu yiqilgani shu. Yo'q, bilamiz. Yiqilgani qani. Endi ot o'zini oyog'iga ilindi-da. Ko'rdik endi. Sababchi bo'ldi. Shu 500 olganingni qarab. Endi u sababchi bo'ldi-da. Biz Jo'rabek polvonni ko'mishlar. Qiziqar erkak. Otda ildirabdi, traktorda ildirabdimi? Ana o'ng qanotga yana taka jo'natdik do'stlar. Yo'q, bu rahmat. 500 da aytib qo'yaylik, kimni nomidan qo'yaylik. Mana uni qo'yamiz-da, mana tarafga tashlatyapman hozir bitta. Keldi. Bu yomon tez keldi bu. Ana qana kelyapti. Chap qanotda uloq. Elektropech to'g'ri solib. Tushiradi, tushiradi baribir. Qaradagi yo'qotildi. Tushdi. Shohjahon polvon. Ana Shohjahon polvon mahkam Erkatoy bilan keldi Shohjahon polvon. Halol. Ana dadamning Shohjahon. Dadam tug'ilgan. Ol oqshom xarajatlar bor. Mana ber, mana ber, men o'zim. Kissadan tushirmadi o'qib. Boqib man joboja qilaman, mandan olasan, boqib kel. Itiga ichidan tushadi. Tushadi. Ana chap qanotda Bilaman. Mana vatanda qancha ketadi? Yo'q, gap. Qana. Asqar polvon. Topiylar yigitlar, harakat qilamiz, polvonlar elektropech. Qo'l solib. Assalomu alaykum. Toshbon, Ag'bushbon, assalomu alaykum. Toshbon ham Toshbon top keling endi. Rahmatjon polvon. Rahmatjon polvonning Hakim polvonlar bilan bo'lsin, Azizbek polvonlar, polvonlarimizdan Aziz polvon. Rahmatjon polvonning Hakim polvonlar bilan Tayladı, tayladı. Ya sopmas u. To'xta, shunda to'xta, to'xta, haydama, haydama. Ayt, ayt, hisob emasdi, olib galop. Do'stlar, Rahmatjon Priyetlik, Hakim polvonlar bilan tashlagan o'zlar elektrik qo'limga. Azizbek polvon, Rahmat polvon, Rahmatjon Priyetlik, Hakim bilan qaralish polvon, mahkam tepalik 200 ming so'm Haydama, haydama. Ha, u bekor uloq edi-ku, o'sha bu. Ha, beraverlar. Ibrohim akaning dadalari Shomirza bobomizning maradona nomlari bilan tashkilotlarni bersin. Behol 10 dollar solib berasiz. Haydaylar. Ikkalasi 500 ming so'mdan so'rab. Ana Raisdagi qassobning so'limlari, ikkitadagi ikkalasi ham. Ana 500 ming so'mdan 1 million so'm solib ikkitadagi, ana yarim milliondan solib olasizlar bittalarımizga. Yo'q. Rashtaka biznesmen, fermer deb aytaymi? Ana Kamroni bilan ana Muhammad Ali ko'tar qo'lingda. Al. Tamom bo'lsin Muhammad Ali polvon, Midi polvon, Rashid polvon shogirdlaridan Muhammad Ali polvon. Yoqub bobomizning Kamron nomlari bilan 500 ming so'm. Yarim million so'm solib berasiz tamom bo'lsin Muhammad Ali polvonga. Mana ikkinchi o'ringa. Otabek polvon o'g'illari Ulug'bek polvonga kelyaptilar 500 ming so'm. Yarim million Ulug'bek. Aylantirib olib kelasan. Urobdi, xavfli bular. Ana to'g'ridan to'g'ri faqat va faqat Ulug'bek polvonga ruxsat, qolganlar uzoq aylantirasiz. Suratda shunchalik ko'tarib kelibdi. Otabek polvon o'g'illari Ulug'bek polvondan da geriga tushdi. Aka marraga tushdi. Ana qara qara cho'pomning yigitlar 500 ming so'm, yarim million to'g'ridan to'g'riga Ulug'bek polvonga ruxsat. Qani Ulug'bek ko'zida ular. Ana Samarqand ko'kari qiroli Otabek polvon o'g'illari Ulug'bek. Olaysan Ulug'bek polvon mahkam bo'lasan Ulug'bek. Ana Otabek polvon o'g'illari Ulug'bek polvon ko'zini marradan tashla Ulug'bek. Ha, o'tib ketdi. Ulug'bek yana yerda. Ey chapqa tortmanglar polvonlarni, nima qilyapsizlar? Biyo, inja biyo, mana aytam kishim biyo. Biyo juda. Ey biyo, biyo. Inja biyo o'xay. Aspa sochda biyo, inja peshona biyo. Ana yana oldinga yangi obod Alisher polvon borgan polvon shogirdlari Alisher polvonni kelyaptilar. Hayda traktor taqala ol. Ey talashmanglar bo'ldi. Ey janjalni ko'rna qo'y. Ey aka chapa ham tortyapti erkak. Bo'ldi tavba qilib. Yangi polvon Alisher polvon Doniyor polvon shogirdi Ibrohim akaning qizlari. To'g'ri bobomizning Maradona nomlari bilan tashkilotlarni bersin. Hali gagining ota-odini so'qib. Alisher polvon. Hayda traktorlar. Qaysi bitta endirsin? Aka. Qaysi bitta endirsin? Ana oxir bir qozonda bor. Ana bir blender go'sht maydonagich, bir tuya ko'rpa, bir o'tik doska, 10 dollar, 1000 rubl, 100 ming so'm oxir. Ana 30 noyabr kuniga Arabxona 13-qishloq yigitlari yig'ma ko'karga taklif etyapti do'stlar. 30 noyabr kuniga Arabxonaga. Ana Akram Amerikaning dadalari Husayn bobomizning Erkatoy ot egalari Husayn bobomizning 65 yoshlik yubileylariga bag'ishlangan ko'pkarimizning oxirgi marra solimlari qani ko'tarildi. Ana oxirgi ulog'i hali yerda. Ana bir buyuk do'stga, bir qozon nabor, bir blender, halol bir tuya ko'rpa, $10, 1000 rubl. Ana 100 ming so'm usti. Bu bacha kimdi? Qarayapti. Ular shu ustirmasda. Kimdi bu bacha? U bizni bachalar. Ana Muhammad Ali qalam edi. Hamidi polvon keldi. Yaqubimizni Kamroni bilan keldi. Zirtiq jorib qo'ydi Muhammad Ali polvon. Hasan olishlar. Sog' Ana Erkatoy ot egalari Akram Amerika dadalari Husayn bobomizning ko'pkarlarining oxiriga Muhammad Ali polvon, Medi polvon omon bo'lsin. Shohjahon polvon ko'tarib berdi. Shohjahon ko'tarib berdi. Shohjahon polvon ko'tarib berdi, omadlarni bersin Muhammad Ali polvon, Medi polvon. Omon bo'lsin. Bugungi to'yimizning oxirgi marra so'nglariga Muhammad Ali polvon, Yoqub bobomizning Kamron namozlari bilan Rashid polvon shogirdi. Shohjahon ko'tarib berdi. Muhammad Ali polvon, Shohjahon polvon ko'tarib berdi, qani deylar. Bir duo qilaylik do'stlar, qani ilohi amin. Yerda yurtda to'ylar bardavom bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Ana to'y qilganlar umrlari uzoq bo'lsin. Husayn bobomiz 100 yoshlarga kirganda ham Akram Amerika farzandlari bundan da katta to'ylar qilib bersin, to'ylarning ishtirokchisi bo'laylik. Amin. Allohu akbar. Rahmat hammangizga. Hammangizga rahmat. Muhammad Ali polvon. Amin bering. Amin qiling. Amin terpek sog'lik bo'lsin. Ko'pkori bergan ham xayr baraka bersin. Galaymi? Yuza kirsin. Ustiga qo'ying shuni. Rahmat. Rahmat.